So'ranglar, Ketdimi? Birov an etibsan, min etibsan, birovni chiqaribsan deb mana bugun oqshom bir ikki gap so'z bo'ldi, Bahodir jo'ra. Uni нуға chiqarding deb seni taniytuǵınlar ham aytyaptir da, sening ne ishing bor, chiqaman desa, bizlar chiqarganda bir birovni bir sharmanda etish niyatda emas. Yani yordam so'radi, juft halol izlab chiqyapti. Yomon niyatda chiqarayotganimiz yo'q-ku. Izidan qalmang debdi Islom Allamov. Ay, молодец. Alloh taolo ziyod etsin, rahmat. Biza yomon niyatda chiqarmaymiz hech kimni. Biza ya bu tezlikni oshirib ketib, quvib o'tib ketgan mashinalarni suratga tushirib, videoga tushirib, ГАИ ga beradigan biza quloq emasmiz. Bizlar bor narsani tushirib, iltimos etgandan keyin yaxshi deb kelib, mana tushirib o'tiribmiz. YouTube'ga chiqaryapmiz, Xudoga shukur. Mana O'zbekistonning quruq berunidan emas, Qoraqalpog'istonning berunisidan emas, 6-7 rayondan chiqyapti. Bir kunlikda Ellikdan, To'rtko'ldan, Beruniydan chiqdi. So'ng boshqa rayonlarga o'tdi. Xorazmdan chiqdi, u yoqdan chiqyaptirlar, misol uchun. U to'g'ri ma'noda har kim har turli tushunadi. Bahodir, shular haqida bir o'zing fikringni bildirib o'tsang, do'stim. Nima deysan shularga? Shu anday anetibsan, minetibsan deganlar uchun. U Әсәлі маған деген гәп сөз болған, менен кейін бұлар мен оларды елештірмеймін. Маған қызығам жоқ олардың. Молодец. Мен өзім білемін, өзіме жауап бере аламын, басқа біреуге гәбіне, басқа біреудің несіне жауап бермеймін. Negativ bilan yashasang, Ava, bir umr yuraversan. ava, молодец. Agarlar bir boyatda bo'lsa o'ylayman. Telegrammi? Qani kelganlar. 25 odam 9 laykda. O 125 odam o'tiribdi ekan mana. Buni layk bosib bermay, iltimos sizlardan, kirganlar. Bir layk bosib, kommentariy yozib o'tiringlar, Xudo xohlasa. Assalomu alaykum, efir uchun rahmat, ijodingizga omad debdi Mushtari xonim. Yo, assalomu alaykum, assalomu alaykum Mushtari xonim. Opamiz, yaxshimisiz? Rahmat, rahmat. Shu o'rinda kommentariy yozib, layk bosib qo'yishni yoddan chiqarmanglar, iltimos sizlardan. Beruniy TV kanalini, YouTube kanalini, Beruniy прямой эфир YouTube kanalini hozirdan boshlab Beruniy прямой эфир deb yozinglar. O'sin 2026 yil mart 18 desanglar, ana shu bizning kanal chiqadi. Ona da подписка bosib, layk bosib qo'yinglar. Shu videoni tarqatinglar, iltimos sizlardan. Kommentariy yozib o'tiringlar, bizlar bilan savol javob etsanglar, savol bersanglar, bizlar Bahodirga aytib, do'stimizga aytib Assalomu turamiz. alaykum o'zbek bovurlar, Qozog'iston на связь debdi. Vo, На связи debdi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, Qozog'iston. Musa Unalov. Kim? Musa Unalov. O, Musa aka, Musaga. Va alaykum assalom, assalomu O'zbek alaykum. bovurlarim Qozog'iston на связь debdi. O, связь ni jalg'ab jiberishi. Musa og'amiz. Bahodir aka, salom aka debdi. Rasul Hojiyozov. Rasul Xo'jayazov degan. Bahodir aka, salom aka debdi. Alaykum assalom. Tunagun ana oqshom video chiqardik. Videoni davom etdik. Bizlar chiqayotgan vaqtimizda darrov звонок keldi Bahodir do'stimizga. Rossiyadan, Murmanskiydan o'tirib ko'rib o'tirganlar bor ekan, Xudoga shukur. Bizlar uzatib o'tirib dim buzma, bizlar o'zamiz. Rejimboyev Salimboy, assalomu alaykum barchaga, yaxshimisizlar, kayfiyatlar zo'rmi hammangizga? Mardonbek deydi. Assalomu alaykum Rejimboy aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Barnoyev akatxon. Qaysi Rimboy? Salimboy, Rimboyev Salimboy. Prodadan. Ha. Bu xullas, mana shu Murmanskiyda tanishlari bor ekan. Bugungi kanalga gap yo'q. Sizlarga omad, Ulug'bek Sodiqov. Amin, amin, rahmat. Shu Murmanskiydan telefon etib qoldi. Bizlar chiqayotgan vaqtimizda kuzatib qolamiz dedi. Men aytdim, yo'q, bizlar o'zimiz chiqib ketaveramiz deb. Esdan chiqib ketdik, u kishi suhbatlashib qoldi. Endi mumkin undan keyin ham telefonlar bo'lgan bo'lishi mumkin biza ketgandan keyin. Yani точно bilmaymiz. Bo'lgan ham chiqar, endi uni so'ramadim. Xudoga shukur, mana ko'p yerdan ko'rasizlar ekan. Alloh taolo ziyod etsin. Qozog'istondan mana hozir kommentariy yozadi, Qozog'iston связь deb. Mushtari opalarimiz, ishqilib Mansur deganlar kommentariy yozyaptir, netyaptir. Alloh taolo ziyod etsin. Biza mana Bahodir do'stimning hozirgi aytgan gapini dim qo'shilaman men. Sababi biza birovning gapi bilan yashamaymiz. Biza har kimga Alloh taolo har kimni odam etib yaratib qo'yibdi-da. Odam etib yaratgandan keyin miya bergan, kalla bergan. Kallaning ichida miya bor. Agar shu miya bilan har kim o'zining miyasi bilan yashamasa, u odam odam emas, manqurt degan bo'ladi. Anani anaga opar, minani mana mindet, anani andet desa, bir robotga o'xshagan bir manqurt bo'ladi. Birovning gapi bilan yashaydigan. Biza odammiz, Xudoga shukur. Negativchilar negativ moda bo'lib ketdi-ku, yomon fikr bildirib yozadigan odamlar, sizlarga rahmat. Sizlar bor ekansizlar, bizlar ham bormiz. 121 ming odam ko'rib o'tiribdi, layk kam, layk kam. Layk oz, laykni bosinglar ko'proq. Ekranga ikki marta chirtnab qo'ysanglar, layk bosiladi, kommentariy yoziladi. Quruq ko'rib o'tiraverasizlar. Ya'ni deydi, baliqqa o'rislarning baliqqa borib qarmoq tashlab, har vaqt ham bir sho'rva dilingni olib, bir kasa aroqni quyib ichganday qarab o'tiraverasizlar. Undan ko'ra ekranga ikki marta chirtnab qo'yinglar. Молодец, Alloh taolo ziyod etsin deb bizlar ham xursand bo'lib o'tirdik. Xudoga shukur, mana sizlar salbiy fikr bildiradiganlar bor, ijobiy fikr bildiradiganlar bor. Nu gap so'z bo'lsa da, Bahodir do'stimizning aytgan gapinday, bizlar u sizlarning aqlingiz bilan, sizlarning yanday kallangizdan chiqqan fikr bilan biza yashamaymiz. Biza shu yashaydigan bo'lsak, biza odam bo'lib ishlaymiz. Tojikcha so'ylaver. Bu kod seni taniydigan bolalar bor ekan debdi. Kim u? Rasul Hojiyazov. Rasul Hojiyazov. Rasul Hojiyazov hozir men efir etib o'tiribmiz. Shu bizlarga голосовой tashlab bersangiz, efirdan javob qaytarib beramiz. Hisobnoma aytib bering. Ya, голосовой YouTube'dan tashlasin голосовой deb. Aqlli ekan. YouTube'dan bizda bo'ladi. Ava, aqlli ekan. Bizni nima deydi, bizni nima yetib. Ya, bu kerakmidi? O'raza qabul bo'lsin, 22 Navro'z bayrami. Ha, rahmat. Alloh taolo ziyod etsin. Sizning ham So'zini ayt debdi. Sizning ham o'razalaringiz qabul bo'lsin. O'raza tutgan bo'lsangiz. Bizlarda ertang bayram. Xudo xohlasa ertang bizlarda bugun Arafa, ertang hech argun ulkan ayt bayram bo'ladi bizlarda. Baxti ochilsin Allohim debdi Rahmatjon Qurbonboyev. Amin, amin. Rahmatjon Qurbonboyev, shashtarash bu. Shashtarash, sharma, niyerdasan, ishdamisan? Kim sartaroshmi? Ha. Shaxsiy sartarosh bizim bu. Shashtarash. Ish qilib, Rahmatjon Qurbonboyev. Saqal olaman degan odamning sochini olib tashlab, ya kiprigini, ya qoshini olib tashlab yetgan sartarosh bo'lsa bo'lmasa bo'ldi-ku. Ish qilib yaxshi sartarosh bo'lsa bo'ldi. Xullas, bizlar birovning fikri bilan, birovning kallasi bilan yashamaymiz. Agar uni yetib yashaydigan bo'lsak, bizlar odam emasmiz. Просто qo'ldan farqimiz qolmaydi robotdan, telefondan, gadjetlardan. Onda bizlar shunday yetib yashaydigan bo'lsak, bu Bahodirni efirga chiqarib ishlaymiz. Bahodir efirga chiqarmay YouTube'ga chiqardik. Bizlarga aytib ishladi. To'g'risamda, voy anetdi, munetdi. Qani shu ya anday bo'pti, bunday bo'pti. Kim qo'ng'isi chiqibdi, ya palankasining qo'ng'isi Bahodir chiqibdi, ya palankasining ukasi Bahodir chiqibdi, ya og'asi chiqibdi Bahodir YouTube'ga shunday deb aytadiganlar uchun bu gaplar endi. Aytaveringlar. Aytaveringlar. Bizlar To'g'ri mevali ag'ochga tashladilar. Mevasiz ag'ochga qachon ko'rdinglar tashlab qilganini? Mevasiz ag'och o'tin bo'ladi. Mevali ag'och o'tin bo'lmaydi. Uning mevasini yeyish kesilmaydi, ta o'zi qurib, qartayib qurimagancha. Qani shunday fikr bildirganlar. Kelinglar, yuzma-yuz ko'rishamiz, so'ylashamiz. Qo'lingizdan kelsa yordam beringlar, aqlli ekansizlar. Qo'llaringizdan ham kelmaydi, boshqa yerlaringizdan ham kelmaydi yordam berish. Qani aqlli ekansizlar. Kelinglar qani. Bahodir do'stim, xafa bo'lma, mana shuncha borim manada edi. Ama mendan ne yordam deb kelib hol ahvol so'rashadigan odamlar bo'ladi o'zi shunday. Shunday odamlar bor, tanib turib, "Voy, mana YouTube'ga chiqibdi" deydi-da. Savob ishlayapsizlar. Sizlar ham omad muzik debdi. Rahmatjon Qurbonboyev. Rahmat, rahmat. Alloh taolo jannat etsin. Qaysi Rahmatjon Qurbonboyev? Tanishtirib beringlar o'zlaringizni. O'zini tanishtirdi Rahmatjon Qurbonboyev. Shuning uchun qani Uyi nerede Bahodir deydi. Rasul Hojiyozov. Ha, bu Bahodir do'stimizning uyi Beruniyda, broiler fabrikada, Koltsoyda. Agar bilsanglar. Nima deydi, bizlar endi to'g'ri yolg'izlik Alloh taoloning bir o'zini. Shuning uchun ham Xudoni bir o'zi deb aytamiz bizlar. Bandasini umuman Alloh taolo noni yaratgan bo'lsa, hammasini juft etib yaratgan. Men yediniyman, birginaman deganing foydasi yo'q. Layk bosinglar do'stlar, layk вообще kelmay, layk mut. Ekranda bir ko'rib qo'yinglar, layk bosib bilmaydiganlarga az ko'rsatamiz. Ama sizlardan iltimos, 2 marta ekranni chertmab qo'ysanglar, layk bosiladi mana. Deb ekranda bir ko'rib qo'yasizlar, tamom mana. Ava, bergigadan yetib. Mana. Bu kameraga da. Mana shuni 2 marta chertib qo'ysanglar ekranga layk bosiladi. YouTube'da video ko'p vaqt saqlanuviga sababchi bo'lasizlar. Ko'p vaqt saqlansa, layk mut. Ava, u ko'p vaqt saqlansa odamlar ko'p ko'radi. Ondan bizlarga pul tushmaydi. Odamlar har bir narsani pulga boylab uyranib qolgan. Bu bo'lmagan gap. YouTube'dan pul beradi degan bo'lmagan gap. Rahmatjon aktivi ko'tarilib ketdi, uchga chiqib ketdi. BMTVda aktiv kishidan Rahmatjon Qurbonboyev. Nerdan ekanini yozmadimi? Yozmadi. Qaysi Rahmatjon ekanini? Shuning uchun sizlardan iltimos, Rahmatjon Qurbonboyev. WhatsAppdan, Imo'dan, Odnoklassnik, qanday internetda qanday sahifalar, stranitsalar bo'lsa, shu yerdan tarqatinglar, iltimos sizlardan. Oshna do'stlaringizga bo'lishinglar. Shuning uchun sizlar ham bir sababchi bo'lib qolinglar mana shu ro'za hayitda, Navro'zda bir savob ishga sizlar ham sherik bo'lib qolasizlar degan umiddaman. Alloh taoloning yonida bir hammamiz ham bir oq yuzli, obro'li bo'lib, mana shu ertaga hammamiz ham o'lamiz, o'lmaymiz emas, orqa dunyoga borgan vaqtimizda salgina bo'lsa-da savob bo'lar. Shu savobimiz bizlarga gunohimiz ko'p hozirgi zamonda savobdan. Ertaga shu gunohlarimizni yengillashuvga sababchi bo'latin chiqar degan niyatda tarqatinglar deyotirman men. Endi ava bizlar efir etamiz, orasida yordam proyektlarimiz bor. Ondan boshqa reklama e'lonlar chiqib qoladi, to'y tomoshalar chiqib qoladi. Ular chiqaraveramiz. Bahodir do'stimiz ham qiynalgandan keyin chiqib turibdi. Bu kishiga umr yo'ldosh kerak. Shu yerda ko'rib o'tirganlarning почти endi 100 demay qo'ying, hech bo'lmaganda bir 80-85% erkakning turmush o'rtog'i bor. Ayol qizlarning ham turmush o'rtog'i bor. Bir o'zing yashab qiynalasan. Endi bu yashashdan qiynalib turg'u yo'q. Просто bu kishi uyida hozir bir o'zi bo'lgandan keyin, bir o'zi yashagandan keyin akasi Alohida boshqa chiqib ketgan joy solib. Bu kishi kenjatoy bo'lgandan keyin shu uyda qolgan. Opalari turmushga chiqqan, bola chaqali bo'lgan qiz opalari. Va bu uyda bir o'zi, uyda bir o'zing o'tiraversang, iching qisib ketgandan boshqacha odam bo'lib qolasan-da. Ikkinchi telefondan ketdi efir. Xudo xohlasa. Kommentariy o'qib o'tiring. Nasıl kiramiz? Nima deydi? Uyda bir o'zing o'tiraversang, odam zerikib ham ketasan. Har turli xayollar kallaga keladi. Ну, bir shayton chalg'itadi, ming turli xayol, fikr, o'y kallaga kelaveradi. Ana shunday har turli narsalar kallaga kelmasligi uchun bir nima deydi, yoningda hamsuhbat bo'lsa, dardkash bo'lsa, gurunglashib, suhbatlashib o'tirsang, u shart emas u kelgan odam обязательно anani andit manani deb, u turmush o'rtoq bilan quruq ish uchun uylanmaysan. Orasida dardlashging kelib qoladi, anayoq-buyoqdan suhbatlashging kelib qoladi odamning. Shuning uchun odamzodning hayvondan farqi bir-biri bilan o'tirib suhbatlashib, gurunglashib, bir-birining dardini olish. Shuning uchun to'g'ri niyatda, to'g'ri o'yda, to'g'ri ma'noda tushunasizlar bizlarning aytayotgan efirlarimizni. Yana bir marta ekranga bir ek urib qo'yinglar, iltimos, like bosib, kommentariy yozib, nima deydi, bir mana shu efirni tarqalishina sababchi bo'lasizlar. Nasibek Abdullayev Mardon aka qalaysan degan. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yana efirga kirganlar. Qancha yoshda deydi Rasul Hojiyazov? 47 yoshda xudo xohlasa. 47 bo'ldikmi? 79 yil 47 yoshimda. Nasibek Abdullayev deydi. Shu ma'noda, shu deganda bizlar ham shu ma'noda to'g'ri tushunasizlar. Endi o'zlaringiz boshingizdan o'tmagan odam bilmaydi-da ko'pchilik. Aytadi ғой, boshi og'rimaganni xudo bilan nechi bor deb. Брат, yaxshi, rahmat, yaxshi ishlaringizga omad debdi. Rahmatjon Qurbonboyev. Rahmatjon Qurbonboyev. Sartarosh bu. Sanjarbek Alimov kirib keldi mana. Aktiv подписчик larimiz. Alaykum salom Sanjarbek, qalay ishlar yaxshimi, og'irmi? O'zlaringiz misol uchun Молодец. endi sog'lom odamsizlar ғой. Endi Like'ni bosaverma, like'ni ekranda ko'rib qo'yma. Bahodir do'stimiz 150 ming odam ko'ryapti, 22 like yotib. Bahodir do'stimiz shunday kasallanib qolgandan keyin 6 yildan beri bir o'zi zerikadi, netadi. Har turli xayolga, fikrga boradi. Ishlayman desa ishlolmaydi hozircha. Ishlab ketsa bu da zerikmaydi. Ich qismaydi, yuraveradi. Lekin ana shunda sog'lom odamlar bor. Bir yeri og'rimaydi, netmaydi, yotib olib gap topadi. Ana shunday odamlar Bahodirning o'rnina o'zlaringizni qo'yib ko'ringlar. Qanday bo'lasizlar? Mendan biroz kichkina ekan deydi. Rasul Hojiyazov. Ana shuning uchun misol uchun bir 2 yil demay-aq qo'ying, bir 6 oy uyingizdan chiqmay ana shu kishining ahvolini o'zlaringiz tasavvur etib ko'ringlar. Qanday bo'lasizlar? Halam yaxshi bu Bahodir chidab keladir, Alloh taolo bunga kuch-quvvat beribdi. Ey aka, boshına tushgan biladi kasallikni. Men ham bir yil yotib qolgandim debdi. Ay, rahmat, rahmat. To'g'ri gap Sanjarbek aytibdi. Alimov, Alloh shifo bersin, hech kim kasal bo'lmasin. Amin, amin, aytganingiz kelsin. Bu Bahodirning boshiga tushgan dard bilan men ham vaqtida og'riganman. Shuning uchun anov manov deyish kerakmaydi. Bizlar shu bizlarga murojaat bo'lgandan keyin bizlar kelib videoga olib oxirida съёмка etib chiqardik, efir etdik, efir etyapmiz ham. Xudoyim hech kimga dard bermasin. Dardni avvalambor beradigan ham bir yaratgan o'zi, dardni oladigan ham o'zi. Mana dard kelganda botmonlab keladi, chiqqanda misqollab chiqadi deydi. Bu agar topila qolsa tez ora Bahodir do'stimizni bir oila qurishina sababchi bo'lib ketsak zo'r bo'lar edi. Kerak bo'lsa Bahodir do'stimiz uylanib oila qurgandan keyin ham kelib xabarlashib turamiz. Hol ahvoli qanday? Aytsa chiqaramiz, aytmasa chiqarmaymiz YouTube'ga, misol uchun. Uylangandan keyin bola chaqali bo'lgandan keyin ham xabar olib turamiz. Baxti ochilsin, kim bilan yashaydi bu брат debdi. Hozir bu bir o'zi yashaydi Bahodir do'stimiz. Ota enasi rahmatli olamdan o'tib ketgan, dunyodan o'tgan. Bu kishi kenjatoy bo'lgan. O'zidan katta akasi alohida yashaydi. Aka ukalari yo'qmi debdi. Aka ukalari bor. Hojiyozov. Aka ukalari bor. Akasi alohida yashaydi. Bu kishi kenja o'g'il. Bu turmushi avval turmush qurgan, turmushi o'xshamay ajrashib ketgan. Hozirda endi o'zini bir turmush o'rtoq izlayotir. O'zini nima deydi bir iymonli, insofli, Xudoni bilgan, tanigan, ana shunday bir yaxshigina bir nacharni izlayotirmiz. YouTube orqali, Одноклассник orqali izlayotirmiz. Bu videoni ko'proq layk bossanglar, ko'proq odam ko'radi. Ko'proq tarqatsanglar, yana ko'proq odam ko'radi, birov birovga aytadi. Shunday bir yaxshi ezgu amalni oshirishga sizlar ham bir o'z hissangizni qo'shinglar. Iltimos sizlardan. Layk bosib, komment. Ahmadjon Qurbonboyev pensiya olami, aliment yo'qmi debdi. Pensiya oladi. Pensiya bor a? Pensiya bor. Aliment ham bor. Aliment bormi? 3 yil aliment qoldi. 3 yil yil alimenti qolgan. Alimenti bor ekan do'stlar. Kirganlar bir like bo'lsin, obuna bo'ling, like ekan do'stlar. Yo'q, ular problema yo'q, o'tib turibdi. Bos bosinlar. Hammasi o'tib turibdi. Ana eshitdinglar, u alimentning 3 yili qoldi. 3 yili qolgan. U avtomatik to'lanib turadi u alimenti. To'g'rimi? Ana. 3 yil degan hech emas. Darrov o'tadi ketadi. Shuning uchun sizlardan iltimos, bu kishi pensiyada oladi, отдельный daromad manbai ham bor. U undan qisilishma yo'q. Uyida hamma sharoiti bor. Bu yerda имени Кольцевойda gaz o'chmaydi, свет o'chmaydi, водопровод bor. Тем более bu Bahodirning o'zi uyida shunday shart-sharoit yaratib qo'yibdi. Дом da tursa-da, endi birinchi shevasi bilan aytganda общий Xorazm taraflarining shevasi bilan aytganda korpus uyda yashaydi. 3 xonali. Kir mashin, пылесос, banyasi, hojatxonasi, санузел hamma sharoitni yaratib qo'yibdi. O'zida so'ylasin, sen ham dam olib tur debdi. Rasul Hojiyozov. Yaxshi, yaxshi. Hozir sizlar savol beringlar axir. Sizlar indamay kommentariy yozmagandan keyin nima deymiz? Shuning uchun bu kishiga bir shuning uchun sizlardan iltimos, savollaringiz bo'lsa beringlar. Biz aytib turamiz. Bahodir do'stimiz javob qaytaraveradi. Kimda qanday savol bor? Yozinglar kommentariydan. O'qi kommentariylarni. Shu yozgan o'zida so'ylasin debdi. Sen dem olib tur debdi. Qani kommentariy yozinglar shunda. Kommentariy yozinglar, savollaringizni yozinglar. 58 ming odam, 22 layk. Basinglar, ziyon etmaydi, layk bot. Komment yozasizlarmi? Savollaringiz bo'lsa. Oz qolibdi qo'y element uyincha xona. Rahmatjon Qurbonboyev. 3 xona. Sartarosh задает вопрос. 3 xonali uy. 3 xonali uy. Rahmatjon Qurbonboyev. Yana qanday savollar bor? Aytinglar. Savolni siz bering, biz javob beramiz degan. Mana so'ylasin degan savol ber desam indamaydi. Ana shundayda bizlarning Beruniy xalqi dim anov deydi, manov deydi, o'zini aqlli ko'rsatgisi keladi. Savolga kelgan vaqtida yag'ir men yetishmayman deb cho'pon itga oynaning ichida turib bir gurjuyib yo'llaydi-ku. O'zing o'sha oynani olib tashlagandan keyin cho'pon it esdan ketib, ha desa gurjuyib shu yerda o'zidan ketib, hushidan ketib qolganday tim-tirik bo'lib yotaveradi. Ana shunday marra-marra kelgan vaqtida tim-tirik bo'lib qolasizlar. Ana shuning uchun sizlardan iltimos, unday o'smay qolgan ongingiz bilan rivojlanmay qolgan miyangizdan chiqqan unday fikrlarni yozuvdan sal-pal o'zingiz to'xtatinglar. Jasur Davlat, assalomu alaykum hammaga deydi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bahodir, qani o'zing ham bir suhbatlashib o'tiraverik qani. U yoqdan, bu yoqdan. Bizlarga aytib o'tdik avvalgi efirlarda, bizlarga millatining farqi yo'q. Siz necha aytib bering boshingizdan o'tganda. Necha bunday ahvolga tushib qoldingiz? Shundan bir Uni ham aytib beraver. Aytib beraver. Ko'p odamga shu qiziq-da. Yo'q, men aytaman-ku, shu Moskvada shu azonda ishga ketay deb turdim soat 4:30da. 4:30da turib birdan boshim og'ridi, o'tirib Tongda, qoldim. ha? Tongda. Tongda. Nechanchi yil? 2020 yil. Postoylari? 1 fevral kuni. Fevral, qishda, ha? Shu o'tirdi, shu yig'ildim. Shunday yig'ilganimni bilmayman, oyog'ini bilmayman. Shundan keyin shunday Shundan insult bo'lganda bo'lib tongda. Tongda. Endi azonda soat 4:30da turib ishga ketayotgan edim. Shu vaqtdan yetdim. Bahodir birodga salom ayting deydi. Salom aytib tur. Jasur Davlatov degan. Yangi kirib kelganlarga assalomu alaykum. Like bosinglar, like mod. Like bosinglar bir do'stlar. Shu bilan martning 12sida uyga qaytdim. Davolanib yetib servisga kelib uyga qaytdim. Salkam 1,5 yildan keyin-da shunda. 1,5 oydan Ne keyin. 1,5 oydan keyin degan o. 1,5 oydan keyin. Bizlarning Qoraqalpoqda ustimdan kulib ketadi, ey shunday odamlar aka deb. Sanjar Alimov. Bahodir birodga salom ayting debdi. Rahmatjon Qurbonboyev kommentariy yozib o'tir. Rahmatjon Qurbonboyev. O'zim bu yoqqa kelgandan keyin to'g'ri больницаga yotdinglarmi yo uyda ozma zamon keyin больницаga bordinglarmi? Больницаga mayda yotdim. Endi bizlar kelgandan keyin 4 kundan keyin karantin bo'lib ketdi 2020. Fevralda Ava. mayda yotdingizmi? Yo'q, martda keyin martning 12sida keldim, 16sida karantin boshlanib qoldi. Virusning vaqti. Ertaga keldingiz, ha? 16 kuni qassoqsa meni bosib tashladi. Shuni mayda Urganchga oblast 20dami? Ha, 20da. Karantin boshlangan edi. 19 20da boshlandi. Ha, 20da bizga keldi aytaman, bizga kelgandan keyin 4 kundan keyin qo'rqib qoldik. Va sirtdan birovni ko'rsang salomlashma, yana bir narsa shunday bo'lib qoldi. Ava. Shu mayga borib, mayda menda bir jo'ra bor o'zini. Men bilan teng jo'ra. Shunday apardi, областнойga apardi. Республикаga Nukusga. Yo'q, Urganch областнойga bordi. Ha. Aha. Shu borib shu yerda 10 kun yotib keldim. Ha. Bir o'zing ketdingmi yo adam ya ухаживающий? Adam var ya. Ha. Qiynalmasang bo'lgani ku. Adam var. Endi vaqtda бүйтіп жүре алмай тұрдым, бүйтіп отыра алмай тұрдым, даже кеудемді тіктеп отыра алмай тұрдым уақыт. 5 минут отырсам, белім ауырып кетті. Даже емес, тіктеп отырамын 1 сағат, 2 сағат отырамын қозғалмай. Yok, молодец, бірақ о мен көрген уақытымда оңай қимылдап кейін hozir mana Alloh taolo ziyod yurasan ham axir. Полный yuradi, oyoq chagini aqsab oladi desak. Unda gap yo'q, qizlar bilan uchrashing. Qizlar yomon bola emas ekan, baxti ochilsin debdi. Rahmatjon Qurbonboyev, undan keyin, bayramdan keyin mana aytib o'tsin, hayitdan keyin dedilar. Xudo xohlasa. Nomzodlar bor, yo'q emas. Ты не переживай. Seni ham chiqarib beraman, xudo xohlasa, YouTube'ga. Sana da tug'iladi, xudo xohlasa, qistanma, jo'ra. Hammasi oldinda. Yallah. Shunda buyoqqa Moskvadan kelgandan keyin shu yilning o'zida birato'la umrlikka chiqarib tashladimi pensiyaga? Ava, shu men keyin mayda yotdim, indamay yo'lda pensiyaga chiqdim. Через Nukus orqali. Yo'q, o'zim ishdan chiqardim. Bir o'zidan emas, Timikdan. Ha. Ya. Ну и VTEK. Tek endi men vaqtlar aytaman, to'sib память yo'qotib oldim men. Ava, voy. So'ylagan gapimni bilmay qoldim. Ba'zi bir minutdan so'ylasam, bir minutdan keyin eslolmay qoldim. Shunday holatga tushib qoldim men. Biroq Xudoga shukur, hozir hammasi esimga keldi, hammasi qaytdi. Нормально, Sanjar Alimov. Men kasal bo'lib yotganda bildim kimning qanday ekanligini debdi. Ava, boshingga tushganda bilasan hamma narsani. To'g'ri. Boshingga ish tushganda, Doim hech kimga dard bermagin. qiyinchilik bo'lgan Kengash vaqtida bermagin. Nima deydi? Ya men bir narsaga ishonaman, Xudo bor, Xudoga ishonaman, Xudo ko'rib turibdi. Xudo bor, berib bor. turibdi buni. Albatta. Ava, Xudo bor. Masalan, sizlar olsa boshqa bir ikki odam beradi inonma. Ava. Biza bo'lmasak boshqasi. Ava. Xudoyimning xazinasida nur yo'q. Hamma narsa Xudoyimga tegishli. Biza bo'lmasak, bizlardan boshqa ming bloger, ming jurnalist, misol uchun ming обзор chi bor. U gapga qo'shilaman. U umiddan bir Alloh taolodan aytamiz, to'g'ri emasmi, Bahodir? Bandasidan emas. U bizlar bandasidan umid etmaymiz. Yashirmayman, tunu kunu tun duodaman. Duo etib o'tiraman hech nima bo'lsa da. Ay, молодец. Duoda hojat ko'p baribir. Bu Gulchehra opaning bolasimi, ne bo'lgan o'zi debdi. Kim degan? Orzu. Gulchehra degan kim? Ava, Arzugul opa Davletbayeva, Poshsha opaning qizi. To'g'ri aytdingiz, старший медсестра Arzugul opa sizmisiz? Gulchehra opa, siz olmishingizmi? Ava, Gulchehra opaning bolasi Arzugul opa, yozib yuboring kommentariyda. Tanib o'tiribdi-da sizni. Bu Gulchehra opaning bolasimi, ne bo'lgan o'zi debdi. Orzu. Arzugul opam bo'lsa, shu Arzugul opam. Jumaboyev Mansur, shu muborak oyda Allohim o'zi shifo bersin debdi. Amin, amin. Amin, amin, Hamma aytganingiz kelsin. kasallarga shifo bersin. Amin, aytganingiz kelsin. Arzugul Salom, yaxshimisizlar debdi. Arzugul opami? Hmm. Avo, assalomu alaykum, Arzugul opa. Yaxshimisiz? Davletbayeva Arzugul Jumaboyevna. Qalaysiz? Chaqqa yuribsizmi? Ava, men shu debdi. Ha, yashasin bizning og'aynilar, bizning ham og'aynim, ham oyapam. Yana o'zi bir yarim soat burun sizni ochib edik o'zi. Qulog'ingiz bir shang'ildagan chiqar, ha? Men Kim biladi shuni? Bizim burunduq opa. Ha. To'ppa to'g'ri shu burunduq opasi shu. Arzugul opam mening og'aynim u. Endi meni tanimay turibdi. Bizim neyimiz aytsam, может, Necha nomer? Shu yani 99 104 79. 99 104 104 79 71. 79 71, ha? Ha. Arzugul opamga berdingmi? Kommentariyga. Aygül apam özüne beriwim kerek edi. Өзіне бере алмайсың оны. Bahodir, ne bo'lgan, tinchlikmi, debdi. Aytib bering. Aygül apam mı? Aa, Ya men shu institutda o'qib qoldim. Birdan maza qochib shu institutda o'qib qoldim. Arzul opa, assalomu alaykum, qalaysiz, yaxshimisiz? Bahodir aka nomeri yozildi be 99'dan 104 79 71 shaxsiy nomerlari. Sen qattiroq so'yla, Bahodir. Aa, Aa, iloji boricha. Ha, yaxshi. Ya endi buna eshitmay qolgan bo'lishi mumkin 1,5 odamlar deymanda. Yaxshi, yaxshi. Arzugul opa mana sizga javob qaytaryapti Bahodir do'stimiz. Arzul opa, assalomu alaykum, yana bir marta qalaysiz, yaxshimisiz? Kelaturgan ro'za, Ramazon hayitlarimiz bilan. Qalay, to'ylar qalay chaqqanman, hammasi yaxshi yuribman. Eshitib turibdi. Shu bizga ham sal shunday bo'lib qoldim endi da ahvolim. Endi Xudoga shukur, bilan o'tib ketyapti hammasi, inshaalloh o'tib ketadi. Hammasi ko'rmaganda o'tib ketadi hali. Xudo xohlasa, Xudo xohlasa. Arzugul opa, Bahodir 2020 yil Moskvada insult bo'lib qochib keldi bu. Gemorragический insult bo'lib. Shu yili birinchi gruppa berdilar, bergan bunga. Hozir Xudoga shukur, mana yaxshi kirib chiqyapti. Ну, efirdan maqsad u birinchi videoni hozir siz ko'ryapsiz. 10ga yaqin video chiqardik YouTube'ga. Umuman internetda qanday bir video qo'yadigan bo'lsa, ko'p yerga videoni qo'ydik. Qalay o'zingiz, Arzugul opa, chaqqanmisiz? Uydagilar, bolalar, ukamlar bari chaqqanmi? Meni tanidingizmi? Yozib yuboring. Xullas, mana hozir Bahodir do'stimiz Yaxshi bo'lib ketgay Xudoyim, o'zi shifo bersin debdi. Amin, amin, aytganingiz kelsin. Bu yoq tanimadim lekin. Ha, tanimasangiz, mamam chaqqanman, Duran akamlar, Muratlar Moskvadagi, men muzikman. O Bahodir do'stimiz turmushi kelishmay ajrashib ketgan-ku. Buni endi oyoqqa tiklangandan keyin uylanaman degan yaxshi niyatda bizlarga qo'yib ber videoga, YouTube'ga o'rga uylanajaqman, mumkin o'zim ham hozir bir chiqib qolar degan fikr bildirgandan keyin kelinglar deb chaqirgandan keyin 10ga yaqin video qo'ydik mana. Hozir ham qo'yyapmiz. To'g'ridan to'g'ri efir, ham zapis etib qo'yyapmiz. Shuning uchun YouTube'ga qo'yib bir Bahodir jo'ramizning bir baxtli bo'lib ketishiga sababchi bo'lamizmi, yordam beramizmi deb o'ylab ana shu videolar chiqaryapmiz YouTube'ga, boshqa yerga qo'yyapmiz-da xullas. Meni tanigan bo'lsangiz yana bir marta assalomu alaykum Arzugul opa. Tanidingizmi axir? Xullas, ana shu baxtli bo'lish uchun nima bir harakat etayotgan ekan, bizlar ham yaxshi deb kelib video qo'yib chiqaryapmiz. Bu Gulchehra opaning bolasi, Sevsin bechora, u Gulchehra opamiz ham o'tib ketgan. Hozir uyida nima deydi? O'zi yashaydi. Endi bu turmush sharoiti yaxshi, hamma sharoitni yaratib qo'yibdi o'zini. Lekin mana uyda bir o'zi bo'lgandan keyin ichi qisadi. Bir dardkash kerak, suhbatdosh kerak, dardlashib o'tiradi, netadi u yoqdan bu yoqdan. Xudoga shukur, mana pensiyasi bor. Birinchi gruppa axir, ha? Birinchi gruppa pensiya, o'zini polni yetib ortib nima deydi? Polni kunni ko'rib o'tiribdi. Undan boshqa daromad manbai ham bor. Просто bu kishining, do'stimizning yolg'iz qolgandan keyin Uyda kechqurun ham suhbat bo'ladi. Обязательно u yomon xayolga borish kerak emas odamzod. Kechqurun suhbatdosh bo'lsa, ertaga men ham yaxshi bo'lib ketaman degan o'yi bor, niyati bor buning. Ertaga yaxshi bo'lib ketib, avvalgi holiga kelib yana ishlab ketsa, xo'jalikni boqaman полный. Ona bizlar ham ishonamiz. Shuning uchun kerak baribir. Baribir kerak bu turmush o'rtoqda. Bu turmush o'rtoq topishni endi shuni keng ommaga, xalqqa yoritib berish uchun Beruniy прямой эфир, Beruniy YouTube, Beruniy TV YouTube kanali, Beruniy прямой эфир YouTube kanali orqali chiqaryapmiz mana shu videolarni. Shuning uchun nima deydi? Insult bo'lgan odam kunina 2,5 kilometr yurish kerak. Bizning qo'ng'ichi yurib ketdi. Bu kasalni yengdi debdi. Kim? Yurib yengdi bu kasalni debdi. Berdaq Jalolov degan. O Berdaq, qalaysan? Ishlar yaxshimi, Berdaq? Chaqqa yursama, bolalarni uylantirdingmi, bolani Moskvadan keldimi? Xullas, endi to'g'ri, insult bo'lgan odam bir yerda o'tiraversang ham bo'lmaydi. Mana avval bir yerdan yatirsa yatirg'izib, o'tirsa o'tirib qo'yadi edi. Asta-asta oyoqqa tiklanyapti, yuryapti, kiryapti, chiqyapti. U birdan bo'lmaydi o'zi. Тем более геморрагик insult deydi. Ишемический emas. Bahodir брат mening ustam Moskvaga olib borib hunar uyratdi, yaxshi bo'lib ketsin брат debdi. Jasur Davlatov. Aynan, shogirdlar ham tug'ildi Bahodir Kommentariy do'stim. o'qib o'tirsin. Bahodir, Jasur Davlatov degan shogirdlarga ham chiqyapti, mana aloqaga chiqyapti, kommentariy yozib. Moskvaga olib borib hunar uyratibsiz. Jeskamisan. Jaskamisan deyotir. Jasur Davlatov. Cesurcan boshqa Cesur. Kerakdan bo'lsin. Evet bor. Ne bileyim. Mana hali Xudoga shukur, oyoq qo'li birdan emas, asta-asta avvalgi holga kelyotir, yuryotir. Qiynalsa-da yuraman, harakat etaman yaxshi bo'lishga deb harakat etayotir. O'zi domla ikkinchi etajda yashaydi. Kerak emas o'tiraver desak ham bir vaqtlari izimizdan uzatib qoladi, pastga tushadi. O, qo'shnisiman debdi. Jasur deganmi? Ava, qo'ng'ishisiman debdi. Shu Jeska shu. Shu buni Xudoga shukur kuzatib qo'yatir, pastga tushib, bizlar uzatib, bizlar yur kirgizib yuboramiz desak, yo'q, bir zamon yuraman deb bizlarni uzatib yuborib, asta o'zi chiqyotir. U insult bo'lgan odamga da ansat emas, bundaycha qarasang, ikkinchi etajga chiqib ham tushib, yana qaytib kirish. Xudoga shukur, oyoqlari ishlayotib, dim yurolmay qolib, yatoqli kasal bo'lib qoldi, yuryotir. O'zi ovqatlanadi, hojatga o'zi boradi. U yog'ida gap yo'q. Surayyo Alimova yaxshi bir insofli ayol nasib qilsin deydi. Amin, amin. Amin, amin. Aytganingiz kelsin Surayyo opamiz. Kirganlar bir like bosinglar, yangi kelganlar. Toza kelganlar, iltimos sizlardan ekranga ko'rib o'tirgan vaqtimda 2 marta chertib qo'ysanglar, yo bo'lmasa barmoqni 2 marta bosib yuborsanglar, like bosgan bo'lasizlar. WhatsApp, Telegram gruppalaringiz bo'lsa, shu gruppalarga tarqatinglar sizlardan iltimos. Bahodir do'stimiz uylanib keta qo'ysa, Sizlardan qo'shgan qilsangiz bo'ladi, gruppalarga tarqatsanglar. Shuning uchun iltimos sizlardan. Arzugul opa, efirdan chiqib ketdingizmi? Chiqib ketgan o'xshaydi. Yozmay qo'ydi u, ha? Ishqilib, Xudo xohlasa, Alloh nasib etsa, mana necha kundan beri video qo'yyapmiz, efir etyapmiz. Bir qancha efir etdik to'g'ridan to'g'ri. Iloji boricha mana shu ro'za Ramazon oyidan tamom etmasdan burun bir juft halol topilsa, shunga hissasini qo'shgan bandalar ham, odamlar ham bir oz kam savobga ega bo'ladi degan niyatda bizlar chiqaryapmiz-da. Shuning sizlardan iltimos, narsalarni tarqatishga yordam beringlar mana videolarni. Kommentariy, layk bosuvni yoddan chiqmasin. Beruniy TV kanalidan, YouTube kanalidan, Beruniy прямой эфир YouTube kanalidan подписка bosib, kommentariy yozib qo'yishni yoddan chiqarmanglar, iltimos sizlardan. Kommentariy yozinglar, biz kommentariy o'qib o'tiramiz. Qarshi savol javob bo'lsa, Bahodir do'stimizga bemalol kommentariy yozishingiz mumkin. O'ylanib o'tirmanglar. Yozaveringlar. U biroq nerdagi bo'lmaydigan yosh bolaning, ana bularning xarakterida shu yosh bolaga o'xshab kommentariy yozadigan bo'lsanglar, u yaxshisi yozmay qo'yaveringlar. U yozib bilaman deb yozavergan ham to'g'ri kelmaydi. To'g'risi. Kommentariya kirib отвечать o'tsam. Так, Bahodir Ametov привет debdi. Kim degan? O'zida admin. Nomzod degasi, nomzod. Laykni bosdingizmi? Laykni bosing. Bahodir Ametov deganga men ham yana bir Bahodir Ametov degan kirib ekan Одноклассникdagi deb o'ylab edim-da, u Bahodir Ametov boshqa ekan. O deganday, ava iltimos sizlardan savol javoblaringiz bo'lsa, kommentariyada yozaveringlar. Yozib qo'yinglar. Kommentariy o'qib. Komment yo'q-da. Necha odam ko'rib o'tiribdi hozir? 30 ming odam ko'rib o'tiribdi, 30 ming odam, 31 layk. 33 odam ko'rib o'tiribdi, 32 layk. Layk necha layk? 32. Layk kam. Ko'rib o'tirgan necha dedinglar? 33. Efirni portlatmading efirni. 33 odam ko'rib o'tiribdilar. Shu hozir прямой efirda ya'ni telefonning yo'q, ekranning yuqori yog'ida qarasanglar, kanalning oti bor. Ana shuni bossanglar, yozuvlar chiqadi. Shu yerdan поделиться degan bor. Поделиться bosaverasiz, WhatsAppdanmi, Imodanmi, Telegrammi, Одноклассник, qaysi yerda qanday ijtimoiy tarmoq bor, TikTokdami, Instagramdami, Telegramdami, 100 grammdami, 50 grammdami, ishqilib gram, gram, graf, praf, praf, balaf, batak ner bo'lsa tarqatuvlaringizni so'rab qolamiz sizlardan. Bir iloji bo'lsa срочно mana 2 kun qoldi. Ertangacha bir kun shu ro'za Ramazon oyida bu kishini bir uylantirib qo'yib, ko'plab ko'maklab. Bormi shunday bir mard odamlar? Mening tanishim bor, mening qo'ng'ishim bor, yo mening qarindoshlarimda shunday qiz bor deytug'in. Mayli u turmushimdan ajrashgan bo'lsin, mayli turmushga chiqib beva qolgan bo'lsa, kuyov qaytish bo'lgan bo'lsa, mayli bir farzandi bo'lsa-da uylanaman deb o'tiribdi. To'g'rimi Bahodir? Ana. Shuning uchun sizlardan iltimos, Bu videoni tarqatsanglar, qayerda qanday ijtimoiy tarmoqdan qanday sahifalari bo'lsa-da, sizlardan iltimos, tarqatib yordam beringlar. Biza bir bu efirimiz, bu videomiz yordam so'raganda pul so'rab o'tirganimiz yo'q bizlar. Ya bahodir pul so'rab efir etib turib yo'q. Avvalam Xudoyimning xazinasida, g'aznasida ko'p, behisob. Zarur emasmiz deb aytmaymiz. Lekin Xudoyim berib turganning o'zi bahodir yetadi deb turibdi. Xudoyim berib turibdi deyotir. Yetadi deydi. Lekin siz so'rab turg'u yo'q, pul so'rab, oltin so'rab yo boshqa so'rab ne netib o'tirg'u yo'q bu bahodir. Bu bahodirning so'rab turgan yordami o'zining juft halol bo'lsa deb YouTube'ga chiqyotir. Shuning uchun iltimos sizlardan. Qani bir поддержка etib Beruniy TV YouTube kanalini, Beruniy прямой эфир YouTube kanalini ko'rib o'tirganlar, shu kanalga подписчик bo'lmaganlar подписка bosib, kommentariy, layklarni bosib yozib tashlasanglar, dim yaxshi bo'lar edi. Bormi shunday mardlar? Bor bo'ladigan bo'lsa, kelinglar, yozinglar kommentariy, savol javoblarni. Kommentariy o'qirsan. Mana komment. Instagram yaqin. Nima bo'ldi debdi Zafar. Instagramga ne deyapsan hozircha? Mana kommentariy. O'ng'im ko'zing o'tmaydi. Nima bo'ldi debdi o'zi. Kim degan? Zafar degan. Bu kishi insult bo'lib qolgan. 2020 yil, 6 yildan beri. Hozir mana oyoqqa turdi, yuradi. Qo'li sal chalaroq, chap qo'li. Sababi gemorragический insultni 2026 yil o'tirib, Rossiyada, Moskvada bu yoqqa kelib, shu bo'yicha hozir uyda mana 6 yil o'tib ketdi. Endi Xudo xohlasa, Alloh nasib etsa, yana bir nima chaqqonlashib ketsam, yana boraman ish o'rnima, o'zim ishima. Shungacha bir men bilan hamsuhbat bo'ladigan bir farzand tug'ib ber, iloji bo'lsa bir farzand tug'ib beradigan ayol bo'lsa, bir farzand tug'ib bersa, turmushdan ajrashgan bo'lsa-da mayli, beva bo'lsa-da mayli, dim bo'lmasa hech bo'lmasa bir dona bolasi bilan bo'lsa-da mayli, turmush quraman deb bizlarni chaqirib shu YouTube'ga chiqyotir. Iltimos, shu xayrli ezgu ishdan, ezgu ishga sizlar ham bir o'z hissalaringizni qo'shsanglar deb bizlar sizlardan iltimos etib qolamiz. Beruniy TV plus Beruniy TV YouTube kanalına, Beruniy прямой эфир YouTube kanalına, Instagram bo'lasiz. Instagram aviakassa kanalına, to'g'rimi? Ana shu kanallarga подписка bosib, like bosib, kommentariy yozib qo'ysanglar, shu videolarni tarqatsanglar, sizlar ham bir yaxshi amalning bajarganlarning qatorida bo'lib qolasizlar degan fikrda, o'yda sizlardan iltimos etib qolamiz. Shu podpiska bo'lmaganlar podpiska bosib qo'yinglar, like bosinglar, kommentariy yozinglar. Hech bo'lmaganda ana shuni o'zingiz kelib turib uylantirmasanglar ham shu uylanishini o'zingizni hissangizni qo'shgan bo'lasizlarda. To'g'risi, bu yolg'izlik Alloh taologa xos. Alloh taolodan boshqa yolg'iz yo'q. Hamma tirik jonni Xudoyim jufti bilan yaratgan. Shuning uchun sizlardan iltimos. Davom ettiramizmi yo bo'laman ekan? Bo'lar. Bo'ladimi? Yeterli mi? O'zi sizlardan iltim bir soatdan o'ting kerak. Bir soatda o'tdi. O'zi sizlardan iltimos. Al shu bugungi ne bilan yana bir efirni yakunlashga harakat etamiz. Noto'g'ri tushunmanglar, bu kishi to juft halol topilgancha bizlar video qo'yaveramiz. Juft halol topilgandan keyin bizlar o'zimiz kelib uni ko'rib, yaxshi desa Bahodir do'stimiz YouTube'ga chiqib, bo'ldi, tog'dim o'zi juft halolimi deb aytadi. Bizlar undan keyin efir etishni to'xtatamiz. Lekin bu yerga kelishni to'xtatmaymiz. Sababi bizlarning kanalimizdan chiqib murojaat etgandan keyin bizlarning ham ozmoz shu xabar olib turishga haqqimiz bo'ladi. Sababi ertaga har kim har turli tushunishi mumkin. Uylangandan keyin ham kelib xabarini olib turamiz, Xudo xohlasa, Alloh nasib etsa. Shuning uchun sizlardan iltimos, shu videoni keng ommaga tarqalishini sababchi bo'lsanglar, bir nur ostida ala nur bo'lar edi. Alloh taolo hammangizdan rozi bo'lsin. Bahodir do'stimga da bir ozmoz so'z beramiz, shu bilan yakunlaymiz, Xudo xohlasa. Bahodir do'stimiz shu odamlardan iltimos murojaating qanday, yana biroz aytib o'tsang, iltimos sendan. Shu mening iltimos murojaatim shu, o'zim shu juft halol izlab murojaat etdim. Shu yigitlarga iltimos etdim, murojaat ettim. Shu yordam beraversanglar deb, yaxshi yomon emas, mana kelib aytaydim, yaxshi suhbatlar hammasi. Xudo xohlasa inshaalloh yaxshi bo'lib ketadi. Xudo xohlasa, Xudo xohlasa. O noto'g'ri tushunmaysizlar. Bu Bahodir do'stimiz uylanish niyatida deb bizlarni chaqirib yetgandan keyin bizlar shu yerga kelib efirga chiqyotirmizda, to'g'risi. Mana yaritib beryapmiz. Bu to'g'ri tushunasizlar. Biza karta qo'yib turib Bahodirga yordam beringlar deb, yo Bahodirning kartasini yo o'zimizning bank plastik kartamizni qo'yib turib yordam so'rayotganimiz yo'q, ehson so'rayotganimiz yo'q. Sizlardan birgina yordam mana shu Bahodir do'stimizga bir juft halol topilishini sababchi bo'lib qolsanglar deb iltimos etyapmiz. Shuning bilan Xudo xohlasa efirimizni yakunlab qolamiz. Efirga kirib layk bosib, kommentariy yozganlar, shu videoni tarqatganlarning uyida xonadonda to'y bo'lsin. Shu to'ylarda bizlar ham xizmat etmak nasib etsin. Tabriklab o'tirmoq borib nasib etsin Bahodir do'stimiz bilan birgalikda. Qolgan hammangizni Xudo xohlasa, Alloh nasib etsa, nima deydi? Yana bir marta Navro'z bayramlari bilan Idi al-Fitr, Arafa bayramlari bilan, Iyd bayrami bilan, Ro'za haj bayramlari bilan tabriklab qolgan holda sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.